Demek, ikinci mashqimiz quyidagi elementda, demak, shu plastik, demak, konstrga o'xshagan narsa elementni hosil qilishimiz kerakmi? Yangi fayl ochib olamiz. Bu uchun new fayl ochib olaman. Pastda ko'rishimiz mumkin. Uni ham ellipslardan tashkil topgan kesim yuzasi, mana pasti va tepasi va eng tepasi dumaloq. Demak, birinchi navbatda shu yuzalarni hosil qilib olamiz o'lchovlari bilan birga. Demak, okey. Hop. Birinchi navbatda demak asosini hosil qilib olamiz. Sketch asosini demak shu o'zimizni reference plane'ga chizib olaveramiz tekstlikka. Sketch tanlaymiz. Okey. Demak, yana avval chizamiz. Markazi demak koordinata o'qi bilan kattalashtiramiz. Demak, qiymati bizada avvalimizniki demak 48 katta radiusi va kichik radiusi bizada 32. Bunaqa avval hosil qilib oldik ellips. Demak, okey bosamiz 0 gradusda. Va finish sketch. Va yana keyingi avval ellips hosil qilish uchun tekislik hosil qilib olamiz. At distance masofadan foydalanib va buni masofasini demak 90 mm qilamiz. 90 mm ko'rishimiz mumkin. Bilan buni orasida 90 mm va okey. Bunga ham yana avval chizamiz. Hop. Ikrom aka, расстояниясini nechi dedingiz? 90 mm. Ha, to'g'ri. Hop. Demek buniki 45 qilamiz katta radiusini va pastini 30. Finish sketch. Finish qilamiz. Bunaqa ikkita avval hosil qilib oldik. Yana bitta tekstlik hosil qilamiz. Datum plane at distance bundan o'rtadagidan 45 qilamiz buni. 45 mm uzoqlikda. Va bunga aylana chizamiz. Hop. Aylana chizamiz va bu aylanani demak anaqasini radiusini 8 mm beramiz. 8 da kichkina unga bu diametr ekan, demak 16 beramiz. Radius 8 bo'lsa. Finish sketch bizda 3 ta kesim yuzi hosil bo'ldi. Ikkita avval, bitta aylana. Va endi bularni bir-biriga bog'lash uchun guide curve'larni hosil qilib olamiz. Demak, tekstlarni o'chirib qo'ysak bo'ladi, bizga kerak emas. Demak, 4 ta guide curve chizib olamiz. Demak, detalimiz bo'lay aniq bo'lishi uchun demak, birinchi ikkitasini mana bu tekstlikka chizamiz. Mana tekstlikka chizamiz. Hop. Arkdan foydalanib birinchi arkdan chizib olamiz. Unaqa holatda chizib olamiz bitta arkka. Qaysi karta tashasin? Xumoyli. Tegishi shart emasmi, Ikrom aka? Hozircha shart emas. Tegizib olamiz shuni. Tegizib olamizda aniq qilib prosta chizib oldim. Endi buni tegizish uchun nima qilardik? Birinchi nuqtalar hosil qilib olardik aniq bo'lish uchun. Onun uchun demak, mana bu yerda intersection point degan funksiyamiz bor edi. Mana bilan mana nuqta hosil qildik. Apply. Buni bossak, bu yoqda hosil bo'lib qoldi. Buni mana bu yerda mana bosib qo'ysak, bu yoqda hosil bo'lib qoladi.
apply va xuddi shunaqa bu yerda ham hosil qilib olamiz. Apply va cancel. 3 ta nuqta hosil qilib oldik. Endi shu 3 ta nuqtalarni mana bu arkamiz bilan bog'lab chiqamiz, bir-biriga tekkizib qo'yamiz. Buning uchun demak constraintdan foydalanadi. Birinchi eng tepadagi va pastdagini to'g'irlab olamiz. Coincident bilan coincident constraint qilamiz. Bu nuqta bilan mana buni nuqtani coincident qilamiz. Mana tegdi va pastdagini bilan Ctrl Z markazini belgilab oldi. Uni ana bu nuqta bilan mana nuqta va o'rtasini to'g'irlash uchun point on curve dan foydalanamiz. Point on curve demak mana bu point, mana bu nuqta bilan mana o'zida tepadagi bilan pastini coincident dan foydalanamiz, o'rtasini point on curve dan. Bizda o'shanda mana bunaqa sistema hosil bo'ladi. Uni yondan ko'rishimiz mumkin. Mana bunaqa narsa hosil bo'ldi. Xuddi shu ishni endi bu tarafiga ham chizamiz. Demak, birinchi yana arka chizib olamiz. Mana arka chizib oldik. Va intersection point dan foydalanib yana nuqtalar hosil qilib olamiz. Intersection point bu yerda bizda bu yerda ko'rinmasa, mana bosib qo'ysak, mana nuqtani bosib qo'ysak, mana paydo bo'ldi. Apply paydo bo'ldi. Apply qilamiz. Sразу uchinchisini hosil qilib olamiz. Bu yerda ko'rinmasa, yana mana buni cyclic solutionni bosib qo'ysak, yana bu yerda ko'rinib qoladi. Va okey. Xuddi shunaqa yana constraintdan foydalanib, birinchi tepa va pastni to'g'irlab olamiz. Coincidentdan foydalanib, demak, ikkita nuqtani birlashtira olamiz. Bu nuqta bilan bu nuqta va nuqta bilan bu nuqta va point on curve dan foydalanib, mana bu nuqtani mana bu curve'da to'g'irlab olamiz. Bizda sistema hosil bo'ldi. Finish sketch va yondan ko'rishimiz mumkin. Mana shaklimiz hosil bo'ldi. Anaqa shakl hosil bo'ldi. Xuddi shu ishni, shu protsessni endi keyingi mana plane'ga hosil qilamiz. Tekislikda, ya'ni yana ikkita chiziq hosil qilib olamiz va shunaqa. Bu o'xshadimi? Mana shu holatga kelib oldingizmi? Ha, o'xshadi aka. Endi xuddi shu ishni endi sketch bu tekislikka qilamiz. O'z sekin bajarishini yana anaqa chizamiz. Arka chizib olamiz. Hop, intersection point 3 ta nuqtani birinchi hosil qilib olamiz. Bu nuqta ko'rinyapti va bu nuqta ko'rinyapti va apply va bu nuqta. Hop, ko'rinyapti. Sразу bu tarafdan hosil qilib olsak bo'ladi nuqtalarni. Masalan, bosib turib, mana ko'rinyapti. Bu tarafini bossak, apply va bu tarafini bossak, uni bosamiz, mana nuqta chiqdi. Ikkita ish qilmasdan sразу bu tarafini ham hosil qilib olsak, mana bu tarafda sразу chiqdi apply. Mana ikkita taraflarda mana nuqtalar hosil qildik. Bu yerda, bu yerda, bu yerda, bu yerda va u yoqda, bu yoqda. Endi bularni birinchi bu tarafini, o'ng tarafini to'g'irlab olamiz. Yana hop, coincidentdan birinchi tepa pastini to'g'irlab olamiz. Bu nuqta bilan nuqtani va bizda tekan nuqtamiz. Bu nuqta bilan bu nuqtani va point on curve dan foydalanib avvaldagi nuqtamizni mana bu bilan tenglashdan bizda hosil bo'ldi. Hop. Endi bu tarafiga yana arka chizamiz. Bizda nuqtalar bor. Nuqtalarni hosil qilish shart emas. Demak, coincident birinchi qilib olamiz. Tepa va pastini bu nuqta bilan uni va bu nuqta bilan uni va point on curve dan foydalanib, demak, o'rtadagi avvaldagi nuqtani mana bu
arkamiz bilan mana tenglashtirib qo'yamiz va finish sketch. Yondan ko'rishimiz mumkin. O'zida bunaqa sistema hosil bo'ldi. Bu yondan va ana bu yondan mana ko'rishimiz mumkin. Mana biza profillarimizni hosil qilib oldik. Endi bularni yuza chiqarib olishimiz kerak. Demak, surface. Demak, bu murakkab yuza bo'lgani uchun biz through curve yoki pseudo surface dan foydalanishimiz kerak. Bu yerda through curve foydalana olmaymiz, swapdan foydalana olmaymiz. Masalan, through curve mesh dan foydalanaylik. Through curve meshda bizda demak, birinchi navbatda primary curve'larni aniqlashimiz kerak. Primary curve'lar bizda avval pastiga va o'rtadagi va bu aylanamiz. Demak, ularni birinchi tanlab olamiz. Demak, masalan, pastiga avvalni tanladim. O'qqa e'tibor berishimiz kerak va add-ni set qilib, keyingi avvalni tanlayman. O'qi bu yoqqa qarab ketyapti. Reverse direction qilib ana pastigi bilan tepadigini bir xil qilib olaman va add-ni set qilib, tepadagi aylanani tanlayman va mana uchalasi bitta tarafga ketyapti. Demak, u tanlandi. Keyingisi cross curve'larga kirib, keyingilarini tanlaymiz. Cross curve'lar bizda mana bu 4 ta, demak, mana bu anaqalarimiz demak, liniyalarimiz. Demak, ketma-ketlikda demak hammasini tanlashni boshlayman. Hop. Birinchi ana undan tanlayman. Ana tepaga qarayapti. Hammasi demak tepaga qaragan bo'lishi kerak endi. Add-ni set qilaman va uni tanlayman. Yuza hosil qilish boshlanyapti. Uni add-ni set va keyingi yuzani tanlayman. Mana add-ni set 3 ta bo'ldi. 0 qolib, keyingisini tanlayman. Add-ni set qilib, oxirini demak yopib qo'yaman va bizda ana yopiq sistema hosil bo'ldi va bu yerda body type ga borib settingdan sheet metal qilib qo'yaman. Mana bizda nima hosil bo'ldi? Anaqa ism hosil bo'ldi. Bu yerda mana guide curve'lari 4 ta ana ko'rishimiz mumkin. Birinchisi mana oranjiy ko'rinib turibdi. Ikkinchisi, uchinchisi mana va to'rtinchisi. Va bizda bu yerda ana primary curve'da ochishimiz mumkin. Listda 3 ta ana pastdagi avval, o'rtadagi avval va tepadagi aylana. O'zi shu sistema hosil qilib oldik va e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa sheet metal qilib qo'yishimiz kerak va okey bosamiz. O'xshadimi boss? Tepa pasti ochiq paka. Pastini yopib qo'yish uchun yana boundary plane dan foydalanishimiz mumkin yoki unsided surface farqi yo'q. Masalan, boundary plane bitta bossa, yana pastini yopib qo'yadi. Okey. Bu endi bizda save bilan ularni birlashtirib qo'yamiz. Bu bilan mana pastini pastini belgilayman. Okey. Bitta element qilib qo'ydi. Bitta jism. O'zida anaqa ism qoldi. Endi buni ushlaydigan joyini hosil qilib olishimiz kerak. Mana bularni liniyalarni demak bekitib qo'ya qolaylik. Bizga kerak emas, ortiqchaliklar. Demak, show and hide kirib sketchlarni minus qo'ysa, ana ko'rinmay qoladi. Xo'p. Endi ushlaydigan joyini hosil qilishni demak, home birinchi uni sketchini demak profilini hosil qilamiz. Home demak sketch Ama tekstli tanlayman. Okey. Xo'p. O'rtada tekstli tanladim. Bu yerda ana avval segan bo'ladi. Masalan, birinchi avvalni hosil qilib olaman. Unga o'lchov masalan 20 beray buni. Buni 10 beramiz. Buni 25 qilsak bo'lar ekan, kattaroq qilamiz. Va buni 15 qilamiz. Burchagini 0 ni 120 qilamiz. 120 qilsak, buni ko'rsak har doim
o'zi NX'da 120 qo'yamiz. Demak 0 nuqtani mana nuqta deb oladi har doim va soat strelkasiga qarshi aylantirish boshlaydi. Bu degani mana 120 gradus. Agar buni hozir 90 qiladigan bo'lsam, to'g'ri bo'lib qoladi mana 90 gradusda. Agar 180 qiladigan bo'lsam, yana o'zini holatiga kelib qoladi, yotib qoladi yana mana. Shunaqa. Har doim 0 nuqtani demak mana bundan hisoblaydi, oladi. Любойni aylantirishayotganda ham va demak unda mana soat strelkasi bo'ylab hisoblashni boshlaydi. Hozirgi holatda biz 120 qilib qo'yamiz, bizga kerakli qiymat. Va mana bunaqa ellips hosil qilib oldik. Okey. Buni joylashishini aniqlab olsak ham bo'ladi. Masalan, ko'rishimiz mumkin. Mana bu 86 turibdi, demak 86 qilib qo'yaveraylik. Bizga hozir joylashishi muhim-ku, bo'ladi bizga mana shu holatda turishi. Xo'p. Mana bunaqasini ham joylashtirishni sal bu yoqqa surib qo'ysak bo'ladi. Masalan 15 qilaylik, 10 tarafga sal surib qo'yamiz mana. Joylashtirib oldik. Endi buni oddiy extrude qilib o'stirib yuboramiz. Birinchi extrude qilganda ham simmetrichniy o'stiramiz. Ikkita tomonga mana shu asosiy elementimiz bilan polni kesib o'tish kerak. Ya'ni ikkita tarafdan qancha o'stirishimiz ahamiyati, asosiysi kesib o'tsa bo'ldi. Mana bu yerda bo'linga e'tibor beramiz, 0 qilib qo'yamiz, chunki subtract qilmayapmiz hali. Hop, solidda demak sheetga o'tkazib qo'yamiz. Demak, okey. Bizda mana bunaqa narsa hosil bo'ldi. Hop, sheetga o'tmabdi menda, chunki sheetga o'tkazib qo'y, solidda qolib ketibdi. Mana sheetga o'tkazdim, endi sheet bo'ldi. Mana ochiq element bo'ldi. Bunaqa narsa hosil bo'ldi. Chiqdimi shu narsa? Chiqdi aka, chiqdi. Hop, endi surface ga kirib trim sheet funksiyasi bor edi. Trim sheetdan foydalanib kerak emas elementlarini olib tashlaymiz. Demak, trim sheet tanlaymiz. Birinchi masalan bu tarafini tanlayman, hamma joyini mana qulochalarini olib tashlamoqchiman va boundary sifatida element o'zini tanladim va bu yerda discard turibdi. Mana apply qilsam mana bitta tarafi olib tashaldi. Xuddi shunaqa bu tarafini belgilayman target sifatida. Hop, boundary sifatida detal o'zini tanlayman va yana apply qilsam mana bu taraf ikkinchi qulog'i ketdi va mana bu yerda teshik hosil qilishim kerak. Uning uchun yana shuni o'zini olib tanlayman, mana ichini tanlayman. Boundary sifatida ham ellips tanlayman mana va apply qilsam mana bitta taraf ketdi ochiq. Xuddi shunaqa bu yoq tarafda mana targetda mana ellips ichini tanlayman. Shunga e'tibor berishga, chunki ichini o'yib tashlamoqchiman. Ichini tanladim va boundary sifatida mana ellips endi liniyasini o'zini tanladim va apply qilsam mana ichini olib tashladim. Mana bunaqa ochiq narsa hosil bo'ldi menda. Va cancel qilib chiqib ketaveramiz va bularni yana save bilan alohida bir-biriga birlashtirib qo'yamiz, chunki bu yuza boyagi o'stirgan yuzamiz, bunga aloqasi yo'q yuza. Shuning uchun bitta qilib qo'yamiz, mana bitta qilib qo'yamiz. Okey. Hop, home ga kirib, masalan, yana tepasini o'stirib qo'ysalar, extrude ga kirib, mana chekkasini belgilasak, ana o'stiradi. Shuni ozgina ko'tarib qo'ysak bo'ladi, 10 mm. Bu yerda bo'linda 0 turadi va bu yerda sheet qo'yamiz, body type. Okey, bunaqa tepasini demak o'sha krishka tushadigan joyi, qopqoq tushadigan joyini qilib qo'ysak bo'ladi. Keyin bunga rezvalar ochib qo'ysa bo'ladi. Bu hozir ko'rmaymiz uni. Buni yana save qilib qo'yamiz. Demak, surface save, chunki boom bilan bu alohida hozir yana bitta qilib qo'yamiz. Bitta element qilib qo'yamiz. Mana o'chirib qo'ysak bo'ladi. Kerak emas. Bizda bunaqa jism hosil bo'ldi. Endi pastlariga anaqa berib qo'ysak bo'ladi, blend berib qo'ysak bo'ladi. Demak, home tab, mana bu yerda edge blenddan foydalanib masalan pastiga buni masalan kattaroq qilaylik, 10 qilaylik. Mana bunaqa narsa berib qo'ysak bo'ladi. Mana pastiga shunaqa mana bu tikan berib qo'ysak bo'ladi. Kichkinaroq beramiz. 2 misol uchun va bu yog'ini tanlaymiz. 2 va okey.
Mana Bo'ldi. hosil bo'ldi. Buni masalan view orqali cross section'ini mana view edit section kirib ko'rishimiz mumkin. Ichi bo'sh element bo'lib qolgan bo'ladi. Mana ko'rishimiz mumkin. Bunaqa narsa hosil bo'ldi. Birinchi qalinlik beraylik ko'rish uchun. Home demak more funksiya second bitta ustini bosib yuboramiz. Demak 1 millimetr yetadi. Demak plastik elementlar 1 millimetr normalniy. Hop. Endi view demak edit section hop y o'qi bo'yicha ko'rishimiz mumkin. Mana bunaqa narsa hosil bo'lgan bizga ko'rishimiz mumkin. Mana ichidan ko'rishimiz mumkin. Qanaqa narsa ichi demak bo'sh element. Bitta joyida bunaqasini ko'rishimiz mumkin. Uni har xil holatda ko'rishimiz mumkin. Kesib, tortib yoki z o'qi bo'yicha ko'rishimiz mumkin. Mana bunaqa holatini o'zimiz uchun demak tekshirib olishimiz mumkin. Cancel qilsak o'zini holatiga kelib qoladi. Hop. View rang berib qo'ya qolamiz har doimgidek. Uni va ichini ham tanlayveramiz hamma yog'ini. Okay. Detalimiz tayyor bo'ldi.